Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Yakubov. Bu galgi videomiz ham juda ham qiziqarli bo'lgan smartfon obzoriga bag'ishlanadi. Bundan bir necha oldingi videomizda aynan ushbu kompaniya smartfoniga to'xtalib o'tgandik va aytib o'tgandik, bundan keyingi seriyalarni albatta sizga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman deb aytib o'tgandim. Va aynan ushbu videomizda ushbu smartfondan Pro versiyasi, ya'ni Vivo kompaniyasining X50 seriyasidagi Pro, ya'ni Vivo X50 Pro smartfoni haqida tayyorlashga qaror qildim. Va aynan ushbu smartfonimizni undan oldingi videomizda ko'rganingizdek, X50 dan nima jihatdan farq qiladi va qaysi jihatdan ajralib turishini sizga aytib o'tishga va uni sizga tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Demak, videomizni boshladik. Bugungi mehmonimiz Vivo X50 Pro smartfoni. Ushbu smartfonimiz ham ko'rinish jihatidan juda ham o'sha sizga aytib o'tganimizdek X50 smartfoniga juda ham o'xshaydi. Ayniqsa old ko'rinishdan va qismidan ham ishlatilgan material jihatidan ham juda ham o'xshash smartfon hisoblanadi X50 smartfoniga. Lekin bu ushbu smartfonni ajralib turadigan xususiyati va uni bir odamlarni qiziqishiga sabab bo'lgan xususiyatlardan biri uni kamerasi ancha boyitilgan va juda ham kuchli stabilizatsiyaga ega bo'lgan. Deyarli hozir juda ham mana trendga chiqib ketdi-yu, gimbal orqali action videolarni olish yoki umuman shu Finderlar ham, shu bloggerlar ham ishlatayotgan gimbalning yordamida olinayotgan videolarni aynan shu gimbal shu kameraning ichiga tiqib qo'yishgan, qo'pol qilib tushuntiradigan bo'lsak, juda ham yaxshi stabilizatsiyaga ega bo'lgan smartfon hisoblanadi. Menga ishlatib, men tekshirib ko'rdim, bir necha kun uni ushbu smartfondan foydalanib ko'rdim. Menga uni kamera texnik xususiyatlari juda ham yoqdi. Shu sababli hozir ham sizlarga harakat qilaman ushbu kameralar to'g'risida ma'lumot berishga va aytib o'tganimizdek X50 dan nima jihatdan farq qilishini birin-ketin siz bilan ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Smartfonimiz orqa qismidan matvi shishadan ishlangan, xuddi X50 seriyasi kabi va orqasi tekis emas, biroz yon qismiga tushirilgan ko'rinishga ega dizayn bilan ta'minlangan ushbu smartfonimiz va ranglari ham juda ham chiroyli qilib tanlangan. Tekis qismimizda esa dinamik joylashgan Type-C tirqishi, qo'shimcha mikrofon va sim karta qo'yish uchun slot sim kartamiz tagida joylashgan. Bu yon qismimizda ovozni baland past qiluvchi tugmalar va blokirovka o'chirib yoqish tugmasi joylashtirilgan. Smartfonimiz yuqori qismida esa qo'shimcha mikrofonlar joylashtirilgan, bu yon qismimizda esa bo'mbo'sh. Va ko'rinish jihatidan aytib o'tganimiz X50 ni takrorlasa ham orqasida ajralib turadigan va biroz X50 dan kattaroq va noodatiyroq shaklda joylashtirilgan kameralarni joylashini ko'rishimiz mumkin. O'zi umuman hozirgi kunda olgan smartfonlarni oldi qismiga qarab ko'pincha insonlar tanlaydi yoki oldi qismiga qarab smartfonlar ajralib turadi. Anu oldin o'sha klaviaturali smartfonlar, ya'ni knopkali smartfonlar, telefonlar bo'lgan paytda oldi qismiga qarab ajralib faqat urg'u oldi qismiga berilardi. Hozirgi paytda smartfonlarni oldi butunlay ekran bilan qoplangani uchun ko'p o'sha ko'rinishi, noodatiy ko'rinishi smartfonlar ishlab chiqaruvchilar aynan smartfonlar orqasiga qaratyapti. Ya'ni kameralarni juda ham noodatiy, boshqa smartfonlar takrorlamaydigan tarzda joylashuvini va uni ishlatayotgan materiallarning ranglarini bir-biridan farq qilish jihatdan smartfonlarimiz ancha chiroyli va ancha noodatiy ko'rinish egallab, ya'ni noodatiy ko'rinishga kirib, har xil ko'rinishga ega bo'lib bozorlarimizga chiqib kelyapti. Ushbu smartfonimizda ham ko'rishimiz mumkin bo'lgan yaxshigina urg'u berilgan kameralar bilan ta'minlangan va unda juda ham yaxshi xususiyatlar mavjud. Smartfonimiz komplektiga biroz to'xtalib o'tadigan bo'lsak, xuddi X50 smartfoni kabi, smartfonimiz korobkasidan birinchi bor smartfonni o'zi va unga qo'shimcha ravishda o'sha prozrachni chihol chiqadi va quvvatlash uchun mo'ljallangan 33 vatli tezkor quvvatlash imkoniyatiga ega bo'lgan Vivo ning maxsus galovkalari, ya'ni quvvatlash galovkalari chiqadi. USB Type-C turkumiga oid bo'lgan USB komplektimizdan joy olgan va Type-C'da eshitishga mo'ljallangan naushniklar va qo'shimcha 3.5 mm jack formatidagi USB-larni, ya'ni o'sha kabellarni tiqish uchun mo'ljallangan qo'shimcha kabelimiz ham komplektimizdan joy olgan va unga qo'shimcha ravishda garantiyali talon va instruktorlar qog'ozi va sim kartani chiqarish uchun igna
smartfon o'z komplektidan joy olgan. Va smartfonimizda o'sha undan oldingi seriyamizda ham ko'rganimizdek, ustida himoya plyonkalar bilan qoplangan va smartfoningizni bemalol siz o'sha komplektdan chiqargan chiqolni taqib, bemalol yoqib ishlatib ketishingiz mumkin. Qo'shimcha aksessuarlar, qo'shimcha naushniklar yoki boshqa narsalarni qidirib o'tirmaysiz. Smartfonimizda displeyga to'xtaladigan bo'lsak, displey ham juda ham yorqin, juda ham chiroyli va anchagina o'sha Vivo ning maxsus o'sha oblochkasida ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan dizayn bilan ta'minlangan, juda ham chiroyli ekranlar bilan qoplangan va ekranlarimiz texnik xususiyatlarini aniqroq aytib o'tadigan bo'lsak, 605 dyumli 1080x2376 pikselni o'zida sig'dira oladigan AMOLED ekrani bilan ta'minlangan ushbu smartfonimizda qo'shimcha ravishda Always On funksiyasi mavjud va ushbu displeylarimizda nuqta shaklida joylashtirilgan old selfie kamerasi joylashtirilgan. Uning texnik xususiyatlari to'g'risida, kameralar to'g'risida gapirganimizda to'xtalib o'tamiz. Smartfonimiz operatsion tizimi Android 10 operatsion tizimida ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan Vivo ning maxsus OneTouch 10.5 operatsion tizimi bilan ta'minlangan. Shu aytib o'tganimizdek, juda ham ko'rinish jihatdan, o'sha sozlamalarni joylashuv jihatdan, o'sha boshqaruv panelini yoki umuman ekranga qo'yiladigan живой обойлар jihatdan juda ham chiroyli, juda ham boyitilgan operatsion tizim hisoblanadi va smartfonga juda ham chiroyli ko'rk bag'ishlab turadi va ancha yaxshi ishlaydi ushbu smartfon bilan ushbu operatsion tizim. Smartfonimiz protsessoriga to'xtaladigan bo'lsa, ya'ni ichki xususiyatlarga to'xtaladigan bo'lsa, protsessorimiz Qualcomm Snapdragon 765G protsessori bilan ta'minlangan bo'lib, u 8 yadroli protsessor hisoblanadi va video protsessorimiz esa Adreno 620 video protsessor bilan jihozlangan. Ushbu texnik xususiyatlar bilan smartfonimizni o'zini o'yinlarda yoki katta ilovalar ishlash jarayonida juda ham yaxshi tuta oladi va juda ham yaxshi ishlab berish imkoniyatiga ega. To'g'ri, ushbu smartfonimizni flagman turkumiga juda ham kirgiza olmaymiz va o'sha hozirgi kunda katta flagman smartfonlarda, katta Android smartfonlarda qo'llanilayotgan 865 Snapdragon protsessoriga juda ham raqobatdosh bo'la olmaydi, lekin raqamlar jihatdan biroz past bo'lsa ham, lekin o'zini ko'rsatish jihatdan juda ham yaxshi tuta oladi bu o'yinlarda va katta ilovalarni ishlash jarayonida. Smartfonimizni bozorlarda asosan 8G 256 GB versiyalari mavjud, ya'ni 8 GB tezkor xotira, 256 GB doimiy xotiraga ega bo'lgan versiyalari bozorlarimizda sotuvda mavjud. Bundan tashqari ushbu smartfonimizni 8G 128 versiyali versiyasi ham o'zi umuman sotuvga chiqarilgan. Endi biz maqtab o'tgan ushbu smartfonimizni kameralar xususiyatlarini sizga aytib o'tadigan bo'lsak, asosiy kameramiz 48 megapiksellik 4 ta linzaga ega bo'lgan 1.6 diafragmali asosiy kamera bilan ta'minlangan va ushbu kameralarimizda stabilizatsiyani juda ham mohironalik bilan va juda ham innovatsion g'oyali asosida yaratilgan stabilizatsiya o'rnatilgan. Uni o'zingiz ham bemalol hozir sizga o'sha olingan videolarimizni ko'rish jarayonida bemalol o'zingiz ham amin bo'lishingiz mumkin. Ikkinchi kameramiz esa portret rejimida ishlash xususiyatiga ega bo'lgan 13 megapiksellik 245 diafragmaga ega bo'lgan kamera bilan ta'minlangan. Ushbu kameralarimiz 3 karra zoom olish, 3 karra zoom formatida olish imkoniyatiga ega bo'lgan kameralar hisoblanadi. Keng kameramiz esa keng burchakli kamera hisoblanib, 8 megapiksellik, ya'ni 2.2 diafragmali kamera hisoblanadi va oxirgi kameramiz esa telefoto kamera hisoblanadi. Ushbu kameramizni xususiyati 8 megapikselni tashkil qiladi va ushbu kameralarimiz esa 3.4 diafragmali kamera hisoblanadi. Oldi kameramiz, ya'ni selfie kameramiz esa 32 megapiksellik 2.4 diafragmali kamera bilan ta'minlangan va aytib o'tganimizdek, u ekranimizni chap yuqori qismida nuqta shaklda chiroyli qilib joylashtirilgan. Smartfonimizda juda ham kuchli batareyalar, ya'ni akkumulyatorlar o'rnatilmagan, lekin ushbu batareyalarni men ishlatib ko'rdim. Bir kunga, ya'ni kun davomida ishlatishga deyarli bemalol yetadi. To'g'ri, katta o'yinlarni o'ynaganingizda ushbu akkumulyator sizga yetmasligi mumkin, lekin odatiy tarzda smartfonni ishlatish jarayonida yaxshi yetib beradi. Smartfonimizda akkumulyatori, ya'ni qo'yilgan akkumulyator 4300 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyator bilan ta'minlangan, lekin uni kichkinaligidan xavotir olmasa ham bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, komplektimizdan chiqadigan 33 vattli tez quvvatlash galovkalari orqali ushbu smartfonimizni yarim soat ichida 50%dan ko'proq quvvatlash imkoniyatini beradi ushbu galovkalarimiz va smartfoningiz agar quvvat qolmasa tez, juda ham tez tarzda quvvatlab olishingiz mumkin bemalol. Smartfonimizni aytib o'tganimizdek, bozorlarimizda ikki xil tusi, ikki xil rangi mavjud. Bu o'sha bizni qo'limizda ko'rib turganimizdek temniy siniy deymiz ham yoki kulrang tusdagi deymiz ham juda ham ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan
tusi, ya'ni oddiy qilib aytganda bozorda qora tusi yoki oq tusi bor. Oq tusi ham juda ham chiroyli ko'rinishga ega rang hisoblanadi va aynan ushbu smartfonlarimizni O'zbekiston bozorlarida hozirgi kunda 720 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin. Endi o'zim fikrim aytadigan bo'lsam, ushbu smartfonni menga dizayni juda ham yoqdi. Dizayn jihatdan ushbu smartfonimizni bizning videolarimizda ishlatilgan qaysi video desa bo'ladi? Ha, P40 seriyasida ko'rsatgan P40 Pro smartfonimizning orqa qismiga juda ham o'xshaydi. U ham xuddi shunaqa shishadan va o'sha aynan matvi shishadan ishlangan edi va juda ham qo'lga ham juda ham bir ishlatganda priyatniy ham ko'rinish jihatidan ham juda ham chiroyli ko'rinishga ega dizayn bilan ta'minlangan. Va ayniqsa menga kameralar juda ham yoqdi. Foto imkoniyatlari ham, ayniqsa video imkoniyatlari ham menga juda ham yoqdi. O'zim fikrim aytadigan bo'lsam, lekin minus tomonlarini aytib o'tadigan bo'lsam, ushbu smartfonimizda dinamiklari stereo dinamika emas, mono dinamiklar bilan ta'minlangan, ya'ni ovoz faqat o'sha past qismidan chiqariladi. Qo'pol qilib tushuntiradigan bo'lsam, stereo dinamiklar ikki tomondan yoki umuman ovozni boshqacha formatga yetkazib berib, sizga boshqacha ashushani beradi. Mono dinamikda faqat bir tomondan ovoz chiqadi. Shu jihatdan ushbu smartfonimiz shu jihati menga biroz yoqmadi va undan tashqari smartfonimiz narxi biroz qimmatroq deb hisoblayman. Chunki bunaqa narxga deyarli yana ozgina qo'ysangiz S20 smartfonni ham xarid qilishingiz mumkin. S20 smartfoni balki bu ushbu smartfondan to'g'ri bunaqa innovatsion kameralar bilan ta'minlanmagandir, lekin boshqa jihatdan anchagina ilg'or smartfon hisoblanadi va aynan odamlar bizning bozorimizda odamlar men o'zim tajribamdan bilaman, tanimagan brendga pul ishlatish yomon ko'rsatadi, chunki ko'pincha bizda smartfonni nomiga, brendiga yoki ko'pchilik ishlatayotganiga qarab sotib olishadi. Shuning uchun mana shunaqa yangi chiqayotgan, shunga o'xshash Vivo yoki Realme yoki boshqa chiqayotgan smartfonlarni bozorda nom olishi juda ham qiyin bo'ladi, lekin shunga qaramay juda ham yaxshi xususiyatlarga ega bo'lgan smartfon, lekin narxini birozgina tushirsa yana ham nur ustiga alo nur bo'lardi va ko'pgina odamlar ushbu smartfonni xarid qilib, uning imkoniyatlarini foydalanib, Vivo ni qanaqa yaxshi smartfonlar chiqarayotganiga o'zligi bemalol baho berishardi. Demak, shu bizning bugungi qisqacha Vivo X50 Pro smartfoniga bag'ishlangan videoyim shulardan iborat. Harakat qildim shu smartfonni yaxshi yomon tomonlarini sizga tushunarli qisqacha qilib yetkazib berishga va aynan ushbu smartfonni ushbu narxiga arziydimi yo'qmi degan savolga qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qildim. O'ylaymanki, videomiz orqali sizni zeriktirib qo'ymadim va aynan Vivo ga qiziqayotgan, aynan X50 Pro smartfoniga qiziqayotgan insonlar uchun yetarlicha qiziqarli ma'lumot bera oldim deb o'ylayman. Bemalol fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Qanaqadir xatolar ko'rgan bo'lsangiz yoki qanaqadir qo'shimcha fikringiz bo'lsa, bemalol bildirsangiz men xursand bo'laman va aynan keyingi videolarimiz sizlarga berayotgan fikringizga va tavsiyalarga qarab olishga harakat qilaman. Sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan yakuf bo'ldim.